Yoqdimi senga? Ha, yoqdi. O'zi masalim. Zari, Ha? anavi eringmi? A? Yomon asalsan de. Begona ayol bilan turibdi. Tinchlikmi? Abdulla aka? Tinchlikmi? Nima gap o'zi? Nimaga jim turibsan? Voy, kim u? Xotinim. Qanaqa qilib bu xotinboz bilan yashaysan? Qanaqa chidash mumkin? Men bo'lsam ajrashib ketardim. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshi keldingiz. Va alaykum assalom. Zarina bugun Ko'rdim. Hammasini ko'rdim. Lekin oyimnikiga arazlab ketmoqchi emasman. Xiyonat. Katta fojia emas. Eng katta fojia er-xotin bitta xonadonda bir umr begona bo'lib yashashi. Siz bilan ajrashib boshqaga ham tegarman. Lekin bolalarimga o'z otasidek mehribon inson topolmayman. Xudo o'zingizga insof bersin. Ot aylanib qozig'ini topadi. Yana bir gap. Siz ham qiz o'stiryapsiz. Shuni unutmang. Yuring, kiring.